Assalomu alaykum, Ibragimov kanali kuzatuvchilari. Samovarlarimiz tayyor bo'ldi, xudo xolasa. 60 litrligimizdan 5 ta, 60 litrligimiz narxi bir donasi, do'stlar, 20 500 so'm. Undan keyin 80 litrligimiz, do'stlar, narxi 22 500 so'm. Undan keyin, do'stlar, 100 litrligimiz narxi 24 500 so'm. Bir dona 120 litrligimiz qolgan, do'stlar, uni narxi 26 500 so'mdan. Kimga shunaqa samovarlar kerak bo'lsa, нержавейка dan qalin materialda Best degan firmani materiali, xudo xolasa, samovarlarimiz tayyor bo'lib chiqqan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlar mumkin. 0550 bilan 47 44 54 raqamlari. Undan tashqari, do'stlar, kimga нержавейка перила lari kerak bo'lsa, baryerlar qilish kerak bo'lsa, balkonlarga, uyni oldi qismlariga, orqa qismlariga нержавейка dan qanaqa xizmat kerak bo'lsa, нержавейка O'sh komandasi doim sizlarni xizmatlarda. Adresimiz O'sh Qorasuvni yo'lida, Narimonda. Do'stlar, shahardan kelayotganimizda chap qo'lda, Qorasuvdan chiqib kelayotganimizda o'ng qo'lda. Yo'lni bo'yida ishxonamiz. Yo'lni bo'yida bitta bizda oldimizda mana shu bayrog'imiz bor, do'stlar. Sizlar uchun haligi adashib ketmaysizlar. Bemalol telefon qilishlar mumkin, kelishlar mumkin. Telefon qilib kelsalar yaxshi, chunki biz ko'p vaqtda ishda, установка da bo'lib qolamiz. Ishxonada hech kim bo'lmay qolishi ham mumkin. Telefon qilib kelsanglar, haligi uzoq safarda kelganlar ham borda, muammo bo'lmaydi. Sizlardan layk, bizdan yana yangi videolar, yangi reklamalar. Sog' bo'lasizlar. Подписка do'stlar. Anlamayın, anlamayın.